Salom alaykum yurtdoshlar. Men Jizzax viloyati Mirzacho'l tumanidan keldim. YouTube'da reklamalarni ko'rib, qiziqib, mana shu yangi mashina minishga niyat qilgandik. Xudoga shukr, mana o'xshadi, bo'ldi. Deb turadi-da, ishtonni ko'taradi. Chetida o'ynab yutdik. O'yinlari juda yaxshi o'tdi. Rahmat. Ertalab soat 10 da keldi, mana 6 bo'lyapti, ishimiz bitib chiqib ketyapmiz. Chuqol berdi. Kecha ham boqdingiz-ku. Aksiya bo'lyapti ekan, aksiyalari yaxshi o'tdi. Hammasi ko'ngil to'q, rahmat. Yaxshi, zo'r. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me a reason. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me